Ilhombek va Asqarbek. Mana do'stim, mana bu yerda ketyapti. Ey, bu yerda nima bor ekan? Do'stim, bu yoqqa kel. Jalla. Voy, mana bu yerda yashirin yo'l bor ekan. Bu yoqqa kel, yashirin yo'l bor ekan. Do'stim chiqolmay yuryapti. Mana do'stim, turib turinglar-da. Voy! To'g'ri, voy, vur. Mana zombi kel. O'ldirdim. Dalba yo'q. Mana shuncha zombi. Do'stim meni kilimni sotdi. Kel, kel, mana bu yerda yashirin yo'l bor ekan. Mana bu yerni baklab qo'yaylik. Kel ortimdan. Mana bu yerdan keldik. Mana qazgan edik. Yashirin yo'l chiqdi. Voy jalla. Sandiqmi? Voy jalla. 17 ta daraxt va bitta tovuq go'shti pishirilgan 17 ta daraxt, 49 ta. Voy jalla, qanaqa boylik topdik-ku. Dur. Do'stlar, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Shunaqa videolarni yanada chiqaramiz. Va mana jalla, mana bu yerni do'stim qazib kelyapti. Instagramga ham chiqamiz. Albatta undan ham obuna bo'lib qo'ying, lekin Instagramga Minecraftni qo'ymaymiz do'stlar. Ismoilov VV LV. Do'stim bilan yuribmiz. Para nimaga oldim? Mayli. Mana sandiq topganimizga hayron bo'lyapman. Dur, fakalni olaylik do'stim. Bu yer bizga endi kerak emas. Bakamoqchiman, chiqasanmi? Uchasini sanaman. 1 2 3. Ben yo'l topdim Ilhom. Men kelib beklab qo'ydim ustingga. Ben beklab qo'ydim.